uning hech qachon qaytmas yoshligini g'urbatda o'tkazdirganingiz uchun ko'p afsus qilasiz hali. Ey, yo'qol, boshimni qotirma. Otasiga bir so'm pul berib yubora olmagan bola ot olib bera oladimi? O'sha jo'raqul mang iching deb otasiga har 2-3 kunda aroq, piva, vino nima topsa olib kelarkan. Buni ham dangal ishlarkan. Avvaldan dangal bo'lganda tilla nima qildi? U odam bo'lmaydi. O'lgunimcha kuydiradi. Jo'raqulga havas qilyapsizmi? Quloqlariga ishonmabdi Asror. Mana o'z og'zing bilan aytyapsan. Hali boyning qizi mensimas ekan. Bu sotak esa shunda ham sevib yuradi. Axir, boshqa yigitga non sindirildimi tupursin endi. G'urur bo'lish kerak yigitda, g'urur. Bitta qiz uchun hali boyga men ham bo'yin egaymi? Vaqtida ishlaganman, pul topganman. Armiyada eng boyvoy yigit edim. Istaganimni bir musht bilan qulatardim. Senlar kimsanlar? Arava sudrab yurgan qulvatcha. Kimga aql o'rgatyapsan o'zi? Gapirishdan foyda yo'q ekan. O'zingiz bilasiz aka. Ular shu ko'yi xayrlashibdilar. Asror ko'p yurmabdi. Kutilmaganda mehnatboy o'rnidan turib, dasht tomon tikilib, joni boricha qiyqirib qo'l silkiy boshlabdi. Asror ham yo'l bo'yida o'tirgan ikki bekorchi ham burilib qarashibdi. Mehnatboy otlar, otlar deb qichqiribdi. Asrorning nazarida Tillajonning otasi haqiqatan tentak bo'lib qolgan ekan. Biroq sal o'tmay rostdan ham otlarning kishnashi eshitilibdi. Keyin esa oq ot mingan chavandoz 3 ta qora otni oldiga solib choptirib kelayotgani ko'rinibdi. Faqat kinolardagina bunday manzarani ko'rish mumkin ekan. Nafaqat mehnatboy, boshqalar ham to'lqinlanib ketishibdi. Otliq tepalikni aylanib o'tib to'xtabdi va asrordan mehnatboy deganning uyi qayerda ekanini so'rabdi. Tinchlikmi, polvon tog'a? Debdi Asror. U ana, siz so'ragan odamning o'zi shu yerda, tepalikda. Ikki bekorchi esa o'rinlaridan hayrat bilan turishibdi. Ular hoynahoy otlarda bir gap bor deb o'ylashibdi. Lekin qanday gap bo'lishi mumkin? Otliq shunday debdi. Meni taniding shekilli, avas polvonman. U kishiga Toshkentdagi Tillajon degan o'g'li 3 ta ot jo'natdi. Chaqir, qabul qilib olsin. Bu voqeadan so'ng bir necha kun o'tib, Tillajon darvozani lang ochib, Paradona haydab chiqdi. Rasul akani bugun Quyi Chirchiqqa olib borish kerak. Ko'chaga o'ng'ay qilib, uning chiqishini kutmoqda edi. Mashinani burib, ro'parada ko'cha o'rtasida qaqqayib turgan odamni ko'rdi-yu, ko'zlariga ishonmadi. Boshiga eski do'ppini bostirib olgan bu odam otasi mehnatboy edi. Tillajon mashinadan tushdi. Bir necha qadam yurdi. Ha, chindan otasi. Seni mafiya bo'lsin deb bu dunyoga keltirmaganman. Chaqir xo'jayiningni, dedi ota. Kim? Qanaqa mafiya? Dedi o'g'il. Assalomu alaykum. Otlarga pulni qayerdan olding? Va alaykum assalom. Nega kimningdir bitta qo'ng'irog'i bilan odamlar menga zirillab bir emas, 3 ta ot keltirib berishdi? Qachondan beri shunaqa odam bo'lib qolding? Chaqir deyapman o'sha mafiyozni. Chaqir yaxshilikchi. Sen ko'chada qolgan bola emassan. Bugun pul bersan, ertaga odam so'yishga jo'natadi. Indin har bir qadaming uchun davlatning oldida javob berasan. Rasul aka darvoza oldida ota bolaga hayron qarab to'xtadi. Oniy lahzada hammasini tushundi. Chapak chalib kulimsirab, mehnatboyning ro'parasiga borib, "O'sha mafiya menman", dedi. "Nega butun mahallani boshingizga ko'tarib dodlayapsiz? Hozir yigitlarimni chaqiraman. Chiroqchiga chalpak qilib uchirib yuborishadi." Mehnatboy g'azabdan qaltirab, Rasul akaning giribonidan oldi. Biroq Tillajon yugurib kelib ularni ajratib qo'ydi. Rasul aka qahqahlab kulib, "Hech narsadan tap tortmas haqiqatgo'y, bola parvar ota ekansiz-ku. Nega bu o'g'il bilan chiqisha olmay oilangizni tashlab qo'yibsiz, tushunmadim", derdi. Mehnatboy jinoyatchiga duch kelmaganini angladi va iljayib bosh qashidi. Tillajon go'yo otasi o'lgan u
qayta tirilgandek mutaassir bo'lib, sevinchdan hech o'zini bosib ololmay, otasidan kam xijolat chekmadi. Men unga Pradoni berib, uyinga borib keldimoqchi edim. So'zladi Rasul aka. Bu deyman, qishloqqa jipda kirib borganida bo'g'ib o'ldirib qo'yarkansiz-da. Obbosizi, mehnat poy aroq ichishdan avval nafas rostlagan kabi chuqur havo yutib, qisqagina quh deb qo'ydi. Yengil tortdi chog'i, yuziga qon yugurdi. To'g'risi hech gapga tushunmadim. Nimalar bo'lyapti o'zi? So'radi u tillajon bilan Rasul akaga alangchalang boqib. Demak, o'g'limga homiylik qilayotgan ekansiz-da boyota. Lekin sabab bormi? Nima ish qilib berdi u? Ichkariga kirib gaplashamiz. Taklif etdi Rasul aka. Bir piyola qora choyimizdan ichmasangiz, hovringiz bosilmaydiganga o'xshaydi. Sizningcha qanday sabab bo'lishi mumkin? Kim biladi? Endi har xil gaplarni eshitdim. Sabab ham, sababchi ham o'zi, dedi Rasul aka. Ular darvozaxonadagi stolga o'tirishdi. Tillajon bir zumda patnisda choy, non, qand qo'rs keltirdi. Beka, qani bu bolaning otasi qanaqa ekan? Degan ma'noda uzoqdan bir qarab qo'ydi xolos. Rasul aka antikvar mashinalar haqida to'lib toshib gapirmoqda edi. Bir piyola choydan so'ng dedi. Qanday yashash, har kimning o'z ishi. Siz haqingizda tillajon yomon gap aytdi deya olmayman. Lekin ba'zi odatlaringizni sezdim. Qari bilganni pari bilmas deyishadi-ku. Qancha otim so'yilib ketganini aytaymi? Mol dunyoga kuyib o'lish mumkin bo'lsa, mana men o'lib ketardim mehnat boy. Otlarga kaminai kamtaringdan zo'r ishqiboz yo'q edi. Gugurt bir tiyin bo'lgan zamonlarda qadrim ham bir tiyin bo'lgan. 3 marta sudlanganman. Nima uchun dersiz? Odamlarning yaxshi yashashini o'ylab, 1-2 tadbir o'ylab topganim uchun. Sen o'ylamay qo'ya qol. Tepada o'ylashadi deyishdi. Lekin xur zamonlar kelishini bilardim. Biz endi qaridik. Lekin Xudoga shukr yoshlar bor. Kim tijorat qilmoqchi? Kim ishlab chiqarmoqchi? Kim olim bo'lib butun dunyoni qutqarmoqchi? Masalan, saraton kasalligidan, ocharchilikdan, tabiiy ofatlardan. Marhamat, hamma gap o'zida. Bitta 100 so'mlik ruchka va qog'oz bilan jahonni egallash mumkin. Biz esa gohida ularga ishonmaymiz. Yaqin-yaqinlargacha institutga o'qishga kirgan boladan qancha bilan kirding deb so'rashardi. Tillajon ham repetitorga pul bermaganingiz uchun yiqildim deydi. Istehzoli kulimsiradi ota. Bola birovdan ayb izlab qolmasin. Rasul aka xiyol oldinga engashdi. Agar harakatchan bo'lsa, hamma yo'llar ochiq ekanini tushuntirmagansiz. O'qishdan yiqilibdi. Xo'sh, nega chiroqchidan bitta ustaxona ochib berishni o'ylamadingiz? Menmi? Hayron bo'ldi mehnat boy. Albatta sizda. Xafa bo'lmang kuya, tanish bilishi, puli bor odamlargina tadbirkor bo'ladi deb o'ylagansiz. Xonadoningizdan tashqariga chiqmagan tillajon ham dunyo shunaqa ekan degan xayolda yashab kelgan. Banklar nima uchun ishlab turibdi? Bank deganda oylik uchun kassirlarga pul beradigan muassasani tushunsangiz kerak. Ishsizlarni ish bilan ta'minlaydigan, hunarsizlarga bepul hunar o'rgatadigan, tushkunlikka tushgan yoki aroqqa berilganlarga madad qo'lini cho'zadigan, sog'lom turmushga qaytaradigan joylar borligini bilasizmi? Menimcha yo'q. Lof bo'lsa ham aytay. Tillajon ustachilikni shunday o'zlashtiradiki, uchadigan mashinalar ixtiro qilish darajasiga yetadi. U portlab chiqish arafasida. Esini taniganidan beri biqiqlikda yashab kelgan. Oynavand ofislar, serhasham uylar qurayotganlar, Lacetti, Captiva'larda yurganlar, yuzlab odamlarni ish bilan ta'minlayotganlar oydan tushgan o'zgacha inson bo'lib tuyulgan. Axir shu bola ham qilishi mumkin o'sha ishlarni. Mehnat boy bosh qimirlatib xo'mraygancha yer chizib qoldi. Ota, choydan iching, dedi tillajon. Ular yarim soatcha gaplashib o'tirishdi. Rasul aka quyi chirchiqqa ketishi kerak edi.
Mehnatboy ularga hamroh bo'lishga vaqti yo'qligini, o'g'lini ko'rib, ko'ngli xotirjam bo'lganini, qishloqqa qaytishini aytdi. Hatto Rasul akaning o't fermasi ham qiziqtirmadi. Ikki narsaga ishqi bossiz, dedi Rasul aka. Biri ichish, ikkinchisi chopish. Odam butunlay teskari ikki narsaga ishqi boz bo'lishini men tushunmayman. Shuning uchun mehnatboy aslida biri ishqibozlik emas, shunchaki miyaga singib qolgan illat deb o'ylayman. Vaqt soati kelib, baribir ikkisidan birini tanlashingizga to'g'ri keladi.